Assalomu alaykum, bizni Odnoklassniki, Facebook, ВКонтакте, Instagram va boshqa ijtimoiy platformalarda kuzatib boruvchi aziz foydalanuvchilar. Bugun biz Migrant Mobi portali sizlarga foydali bo'la oladigan video qo'llanmani suratga olishga qaror qildik. Video qo'llanmamizning mavzusi esa albatta Telegram. Barchamiz bilamizki, bugungi kunga kelib Rossiya Federatsiyasida Telegram messenjeri, aynan Telegram messenjeridagi ssilkalar blokda, ya'ni Roskomnadzor ommaviy kommunikatsiya va informatsion texnologiyalarni kuzatib borish xizmati yana shu Telegram ssilkalarini bloklashida ko'p guruhlarga obuna bo'lish, ularga kirish hozirda juda ham qiyin bo'lyapti va shuning uchun biz sizlarga bir foydali ma'lumotni berib o'tmoqchimiz. Agar sizda Telegram telefoningizga o'rnatilgan bo'lsa, Telegramga kirasiz va qidiruv paneli tugmachasini bosasiz. Undan keyin esa kuchukcha migrant UZB deb terasiz. Hech qanday droplarsiz, hech qanday ortiqcha belgilarsiz va birinchi o'rinda mana ko'rib turibsizki, migrant kanali chiqdi. Ana shuni bosasiz va sizda pastada, ya'ni telefoningizning pastida join tugmasi bor. Join bu obuna bo'lish, ya'ni podpisatsiya. Demak, uni bossangiz, siz guruhga avtomatik tarzda obuna bo'lasiz va albatta bizning mana shu barcha yangiliklarimizdan boxabar bo'lasiz, e'lonlardan va biz albatta sizlarni foydali ma'lumotlar bilan ta'minlab boramiz. O'ylaymizki, video qo'llanma albatta sizga foydali bo'ladi. E'tibor uchun rahmat.